Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. O'zbekistonlik 4 mutaxassis ayni damda Amerika universitetlarida o'zbek tilidan dars bermoqda. AQSh Davlat departamenti Fulbright dasturining xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha 10 oylik loyihasi qatnashchilari. Yaqinda ular bilan Washingtonda bir davrada bo'ldik. 400 dan ziyod xorijiy muallimlar qatorida bu yoshlar ham Amerika poytaxtidagi yig'inda ishtirok etdi. Nasiba Tohir hikoya qiladi. Washingtondagi Capital Hilton mehmonxonasiga yetib borganimiz zahoti Fulbrightchilar peshvoz chiqdi. Kasbidan mamnun muallimlar ham, ularga sharoit yaratish uchun zir yugurgan rasmiylar ham gaplashishga tayyor. Ishidan zavq oladigan bunday odamlarga mikrofon tutish maza. Mening ismim Mansurbek va men Andijon O'zbekiston Respublikasining Andijon shahrida yashayman. Bu yerga kelganimizga 4 oydan oshdi. Avgust oyining boshida kelganmiz. Shundan beri mana shu Michigan universitetida hozir demak mana shu FLCA assistantship deb ataladi. O'zbek tili va madaniyatni, ya'ni o'rgatish va almashish bo'yicha shu yerdaman. O'sha men qatnagan til maktabi, ya'ni Andijon davlat taraqqiyot markazi deb ataladi. Andijonda joylashgan. U yerda mana shu unga o'xshagan almashuv programmalari bo'yicha kelgan, Amerikaga kelgan yoki aytaylik boshqa ingliz tilida gapiradigan davlatlarga kelgan talabalar juda ham ko'p. Va mana shular atrofida men ham o'qib o'rganganman. So'zamol muallimlar bir olib, bir qo'yib ishini, taassurotlarini gapira ketdi. Men Karimova Durdona, Jizzax davlat pedagogika institutini ingliz tili va adabiyot kafedrasida 11 yildan ortiq tajribaga ega bo'lib, ingliz tilidan dars berib kelaman shu vaqtgacha. Texas shtatidagi Austin shahrida joylashgan Texas universitetida o'zbek tilidan dars berib kelmoqdaman. Bu dasturni topishimda avvalambor o'zimni davlatim, O'zbekiston davlatimga rahmat aytmoqchiman, chunki Amerika hukumati bilan shunaqa ta'limga oid, tarbiya bilan, ma'rif bilan bog'liq nima deydi, proyektlarni, ya'ni loyihalarni yo'lga qo'ygani uchun, yoshlarni qo'llab-quvvatlagani uchun juda ham minnatdorman. Bu dastur orqali ko'p narsani o'rganyapman. Bu dasturimizning asosiy maqsadi birinchi o'rin o'zbek tilimizni Amerika yoshlari, talabalar hayotiga olib kirish. Chunki men kelishimdan oldin o'ylangandim, bu nima deydi, guruhda nechta talaba bo'lar ekan, o'zbek tilini o'rganishga qiziqish bormikan, yo'qmikan deb shu narsalar ikkilantirgandi, lekin hozir kelib ko'rdim, 4 ta talabam bor. Endi 2 tasi kredit, 2 tasi audit, baribir 4 ta ham qiziqish hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi Xorazm viloyatidan Yusuf va Gulnoza. Urganch shahrida yashayman. Oldinlari bu programmani hech ham bilmasdim, eshitmaganman. Lekin shu chet elda o'qish istagi bilan internetda bu haqida ma'lumot topib oldim va albatta elchixonamiz bilan bog'landim. Toshkentda Amerika elchixonasi bilan bog'landim. U yerga xat yozganimda ular menga ancha ko'p ma'lumot berishdi. Suhbatdoshlarning aksariyati uchun o'qituvchilik oilaviy kasb. Men Buxoro davlat universiteti o'qituvchisi Nodirbek Ochilov bo'laman. 10 yildan beri mana ishlab kelyapmiz. Muallimlik birinchi navbatda aytsam, bu oilaviy bizlar uchun kasb va ota bobolarimdan boshlab hamma muallim bo'lgan. Amir davrlarida ham Amirning maslahatchisi bo'lib ishlaganlar. Katta bobom mana shu kasbni tanladim. Fulbrightchi bu muallimlar Amerikaga kelishdan oldin 1 yil sinovdan o'tdi. Imtihon ketidan imtihon, bugun ham sinovlar serob. Fulbright dasturini talablari juda ham katta. Bu dasturga bizni qabul qilish uchun 1 yil imtihon qilishgan. Ro'z kutganmiz o'zimiz ham, o'zi bo'lmaydi bu narsani. Ko'p harakat kerak, ya'ni tabiiylik kerak, yaxshi tajriba kerak, ta'lim jarayoniga yangilik olib keladigan, ajoyib g'oyalar bilan g'oyalarga ega bo'lgan o'qituvchilarga tavsiya qilaman. Moslashuvchanlik qobiliyatiga ega bo'lgan o'qituvchilarga ham tavsiya qilaman, chunki kelgandan keyin umuman boshqa muhit, o'zim kelganimdan keyin 1 oy farzandim bor, 6 yoshli qizim bor. Juda sog'inib, oilam sog'inchi bo'lar ekan baribir. Oldin ham bunaqa xalqaro dasturlarda qatnashganman, Angliyada, Hindistonda o'qiganman, lekin uzoq muddat emas edi meniki. Bu uzoq muddat ekan, lekin yaxshi, juda ham ko'p narsa o'rganyapman, xursandman. Ayniqsa ariza topshirish jarayonida Urganchdan elchixonaga, Toshkentga dokumentlarni berish, u yerga yetkazib borish o'z vaqtida qiyin bo'ldi, lekin baribir hamma narsani ilojisi bor. Agarda odamda xohish, istak bo'lsa, hamma narsani yo'l topiladi. O'qituvchilardan Amerika haqidagi taassurotlarini so'raymiz.
Amerika, biz uyda bölgen vaxta Amerika'dan özgine, hayalimizde bölgen Amerika'dan özgine farklar tamamlarını hem toptum. Çünkü bir yerde cüdayam kambagal odamlarım, cüdayam köpeken. Biz hayalimizde fakat Amerika'da hem boy, baba davlat yaşaydıgın, xulosalarımız bu arada özümüzce. Köçede de odamlar, uysuz yürgen odamlarını gördük. Ular cüdayam dini noktaya nazardan, cüdayam boy, dinge köpüş onuşadı. Amerika halkı cüdayam özümüz halkımızın mihman dostuymuz. Bunlar ham özümüzge okşagan mihman dostu eken rosa. Çünkü milli bayramlardan mesela Thanksgiving teşekkürlik bayramını birga Amerikalik oyla bilen nişolladım. Özüm Özbekistan'da oylam bilen bulgan de buldum. Talabalar çi? Talabalar haqida fikri qanday ularning? Unchalik talabalar hammasi talaba birinchi navbadan aytishimiz kerak. Demak, unchalik katta farq yo'q. Qiziqish nuqtai nazardan, qatnashish nuqtai nazardan, dünya qarash kengligi nuqtai nazardan, menimcha hech qanaqa farqni sezmadim. Washingtonda Fulbrightning 3 kunlik yig'ini davomida o'zbekistonlik muallimlar o'qitish uslubi haqida taqdimot ham qildi. Loyiha rahbari Tom Healy o'zbekistondagi rejalar haqida shunday deydi. We have students in teaching in Austin, Texas and Phoenix and in Montana and elsewhere in Michigan. So that effort to introduce Americans to a part of the world that they know nothing about is deeply important. O'zbekistonlik muallimlar Texas, Arizona, Michiganda dars beryapti. Bu bilan Amerika talabalari o'zi borib ko'rmagan yurtni taniyapti. Markaziy Osiyo va Qo'shma Shtatlar o'rtasida rishtalarni mustahkamlashning bir imkoni bu. Fulbright dasturi 2. jahon urushidan keyin ta'sis etildi. Uning mohiyati murosa orqali tinchlikni asrash. Har bir odam, jumladan o'zbekistonliklar biror boshqa davlat yoki madaniyat vakillarini yaqindan tanigach, do'st tutinadi, o'ziga yaqin oladi. O'zbekistondagi rejalarga kelsak, amerikalik mutaxassislar ham yaqin kelajakda bu davlatga safar qilib, tili va madaniyatini o'qitish imkoniga ega bo'ladi degan umiddaman. The region. A dream of mine would be to see that might happen in Uzbekistan at some point too. Ayni damda amerikalik Fulbrightchi muallimlar Markaziy Osiyoning faqat 3 davlatda, Qirg'iziston, Qozog'iston va Tojikistonda dars beryapti. Washingtondan Nasiba Tohir, Amerika ovoz televideniyasi uchun. Bugungi dasturimizga shu yerda yakun yasaymiz. Kundalik yangiliklar tahlili bilan siz internetdagi sahifamiz va ishtirishlarimizda. Yangi yilda sizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizda shodlik va baraka aramasin. Xabar bo'lsa, faqat xushxabar bo'lsin. Washingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.